hoir kelianhais noto'g'ri ekanligini yetti soat san bilan suhbatimiz yetadi o'shani eshitgan odam ko'rib turdi qochman abror aka <Good> bu hozir hadis haqida gapiring хотя бы seni katta xolangdan ham qochmayman nima uni meni gapirtirmayapsiz nimga gapirtirmayapsiz yetti soat yetadi nimaga jirillab so'kinyapsiz man so'kinayotganim yo'q kazzob imomlar chiqishi to'g'risida yolg'onchi kazzob imomlar chiqishi to'g'risida hadisni bilasizmi bilaman bilaman u sizga tegib qolmaydi mana shu hadis qani qy yolg'onni gapir keltiring kes qur'onda qur'onda ko'pchilik oyatlar isoalayim o'lganligiga yotyaptida qani siz aytyapsizki degan oyat eshitmaysizmi gapiryapman yo'q to'xtang sayyor to'xtang siz bilan gaplashamiz yo'q to'xtab turing menga javob berib qo'ying siz aytyapsizki siz aytyapsizkiuni o'ldira olmadilar ham degan oyatni isolayhisalomni ko'tarib oldi deyapsiz xuddi muhammad salllohu alayhi asalomni am haligi o'ldira olmadi deb kelgan oyat bor unda o'ldira olmagan bo'lsa muhammad ham osmonga chiqib ketganmi yo'q demak degandan keyingi xulosa sizniki mandan so'rashingiz kerak man nima deganimni sizga savol beryapman ko'pchilik oyatlar ko'pchilik oyatlar eshiting i̇şte, g'iyos aytdiki iso alayhissalom o'ldi degan qur'onda oyat bor dedi shu kungacha mata isa degan oyatni keltirib muhammad ham bir payg'ambardir xolos undan oldingi barcha payg'ambarlar o'tib ketgan agar muhammad vafot etsa yoki qatl qilinsa orqanglarga qaytib ketasizlarmi qani o'la o'ldi qani qani iso o'ldi degan sizga payg'ambar slayhivasalomdan oldin hamma pag'ambalar o'tib ketdi degan kani o'tgan degani o'ldi yo'q uda o yo' eabo'ladi mana sizga eng ochiqdan ochiq dalil yo'q men bilan gaplashmayman sayyog gapimga javob berasiz man arab tilini bilmaydigan qur'onni bilmaydiganlarni aloladi abror aka qur'onda qur'onda men qurondame savol siz hadis haqida ham aldadingiz odamlarni hyo isa degan oyat bormi quron matisa degan oyatni shu aybhom biladi men bilgan oyatlar iso alayhisalomimaydi sayyor eshiting siz ham bilmayapsizmi unda man sizga elti berman so osmonda tirik degan oyat bormi bor ko'raylik shuni shuni ko'raylik mana aytyapman bar bar rofauhiay nima deganiперевод qiling nima degani balki alloh uni o'ziga ko'tardi degani bal nima degani bal hozir shu bal haqida ham hozir bekor bahs bo'lib uyat bo'lasiz qur'onda bal ibtaliya kelmaydi abror aka nimaga bilmasdan shunaqa mavzularga kiraverasiz riyo bal savolnibalitaiya deb turib hozir odamlarni qur'onda bal aldaysizdakelmayd bilasizmi deganim yo'q nima dediniz unda nima degani sayyod balni bilasizmi n aytib beraymin men arabcha bilmayman eshitin qur'onda fasalu zikri in kuntum la ta'lamun degan. <laughs> <mubi, gülüyor> <laughs> Qur'anan la'allakum ta'qilun degan. qur'on arabiy arabiy qur'onni bilmasdan turib g'ulom ahmad qodiyoniy Mahdi deyish uchun odam uyalish kerak hijolat qilish kerak bal sayyoh eshting. bal arab tilida lil idrob izrob uchun keladi izrob nima desa o'zidan oldin kelgan nahiyni isbot qiladi alloh taolo qur'onda vdedi va maotauu nima degani nahiy bu ya'ni inkor bu va ma qotaluhu uni o'ldira olmadilar va ma qotaluhu va ma solabuhu vaakin o'shanda o qolabuu degan uni o'ldira olmadilar degan gapmi endi qaysi biri alo Al Al yo'q eshitilmayapti eshitilmayaptieshitlma qoldichiqib kiro savollarimni so, berib olib savollar hozir mana hadis haqida aytib o'tib ketdiyu hazrati osh onamizni um, olti yashar oltmish besh yashar deb gapirdida bu hadislaru sahobalarni so'zlari ular haligi sahobalar voqealarni bayon etganliligi haqidada lekin birinchi domla kersa so'ranglar birinchi savol so'ranglar payg'abarmiz alayhi vasallam arshda ko'rgan <laughs> hamma narsasi haqmi sizga savol xato qilishi mumkinmi qilmas ha bu pay'ara haqidagi voqea bu haq bu bir ikkinchisi ikkala ham iso alayhissalomning ko'rinishligi haqidagi kelgan ikkala hadis ham ikkalasi ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tushlari ya'ni payg'ambarlarning tushlari hisoblanadi va demak hech kim buni masalan hazrati oysha onamizni so'ziga o'xshatib solishtirib bo'lmaydiki bu men olti yasharman to'qqiz yasharman deb turgan bu bir ikkinchisi bu ikkalasi ham sahih buxoriyda qator kelgan mana tashab qo'ydik guruhda endi agar hozir aytadigan bo'lsa rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bu yerda adashgan sahobalar adashgan buni muvofiqlashtiramiz nima rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rdim ya'ni payg'ambarlarni tushlari haq bo'ladi vahiyga o'xshagan masalan rasululloh tushida ko'rib haj qilgani borgan yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rdim deb aytyapti payg'ambarlarni tushlari haq bo'ladi merosj voqeasida ko'rdim deb aytyapti bu hadislar bu ikkita hadis isol e, kelajakda dadjolni o'ltirgani keladigan insonni ko'rinishini boshqacha aytganligligi va haqiqiy isol alayhisalomni ko'rinishini boshqacha ayli meni chiarchiqib ketdim o'zim chiqrmi chiqib ketdimmi o'ziz chiqib uzr man bo'lmasa qarang qayerda qoldim man chiqqan zoti g'iyosga gap boshlab akbar sayyod qayrda qoldim qateda chiqib ketib qoldin mo alb degani uni o'ldir olmadilar deganimi tolu <tolabuhu> degani borku hajga qoqolmadilar degani hojhga qoqqanmiz deydiku yo uni o'ldirolmadilar degani nima degani voma <tolabuhu> degani uni qatl qil olmadilar shu boshqa payg'ambarlarga ham oma shu o'ldirolmadilar i̇şte. degan oyat kelsa ular ham o'lmagan bo'ladimi i̇şte. bunda. yo'q bu siz davomni eshitingda bir narsani tamomiy xulosasini eshiting man oyatni o'qib beryapman o'sha joyda uni o'ldirolmadilar o'zi bilasizmi qur'onda ollohni la'nati bor ya'ni alloh taolo kimn la'natladi e, e, biz e, yuqorida bor. kufrihim kufrihim bi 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 anbiya haqq gulf bal Allohu alayha fala yu'minuna illa Shuni tepasida ollohni la'nati bor nimaga allohga kufr keltirganlari uchun va iso ibn masihga e, maryamga bo'xton qilganlari uchun va iso ibn masihni e, maryamni qatl qildik deganlari uchun Allohning hmm. rasulini qatl qildik deb masxara qilganlari uchun Allohning la'nati bor qarang oxirida alloh taolay hmm. "Malahum bihi min ilmi", ya'ni iso haqida ularda aniq ma'lumot yo'q balki ular gumonga ergashadilar gumonga ergashdilar qataluhu vayaqi aniq 100 da 100 yüz uni o'ldira olmadilar bal mana yuqorida vama qataluhu uni o'ldira olmadilar balki tirik holda ko'tardi degani shu arab tili qoidasiga ko'ra bal izrob uchun keladi o'zidan oldin nda nimaga unda imom motridi uh, işte. degandan darajasi deb tafsir qilyapti Yo, darajani ko'tarish darajani ko'tarish u ma'naviy ma'noda. ma'nodaменнshu ko'ryapsizmi e'tibor beryapsizmi sizga dalil qoyim qilinsa ichidan bitta gapni ko'tarib nimaga undoq deb ketyapsiz bu to'g'ri qolgan oyatlarga qarshi k qolgan siz bo'lsak, qolgan oyatlarga qarshi kelib qolyaptida siz oyatni bilmaysizki nimaga bilmayman O'qsam bo'lmaydimi o'zbekchasini yo'q bo'ladi lekin o'zbekchasini o'qisin deb переvod qilindimi yo o'qimashim kerakmi umuman yo'q o'qiyveringda xulosa chiqarish uchun arab tilidagi xususiyatni bilishingiz kerak bo'lmasa yo'q qur'onda arab biz arabiy mubi nima degani eng eng kuchli narsa ne nima bilan bitta narsaga e'tibor beraman okay. men o'tgan zamonga kelasi zamonga ishlatilgan joylarga e'tibor beraman okay. ho'p siz aytayotgandek isoaalom okay. osmonda deyiladigan bo'lsa juda hmm. e, ko'pchilik qaytib keladi deyiladigan bo'lsa juda ko'p oyatlarga qarshi chiqib qolyapti birinchisi atiistlar ham shunaqa deydi de at. ha? at at ateistlar at ham mantiqan qarayman deb o'ylaydi siz qaysi usulga qarab atistlarga at umuman atistlarga umuman at teskari men gapirayotgan te gapimni aytyapman usulingiz bir <laughs> xil usulingiz bir <laughs> xil demak deb ketyapsizda e, sizni o'yigizchada bu endi usulingiz bir xil degana yani, sizni o'yingizcha bo'yapti demak deyapsiz iso alayhissalom osmonda ovqat yeayotgan bo'ladimi hozir ovqat yemasa turolmaydimi shunaqami yo'q bilmadimda shu teskari kelib qolyapti siz gaplar shu oyatlarga ya'ni qayerga teskari kelib qolyapti iso ayisalom osmonda deydigan bo'lsangiz misol yoki bo'lmasam moyda surasini bir yuz o'n yettinchi oyatida aytyapti meni xudo qilib olgandan keyin men uyog'ini bilganim yo'q meni o'ldirganingdan keyin qani qolganini qani o'ldirgan meni vafot ettirganingdan keyin deyaptiku tavafa deb si de. ha tavaffo vafot degani o'ldirdi degani emas tuii o'ldirding bo'ladi meni ko'tarib olding degandan keyin deylik siz o'zizcha misolda o'zimcha emas qur'ondagi oyatu tav tava, falam tavafaytani bor tyani tavafay vafot ettirish u o'lim ma'nosi yo'q u yerda de. nima deyapti shunda unda <laughs> degan meni olganingdan keyin deyapti meni olganingdan keyin deyapti qarang bo'pti tushundik meni olganingdan keyin deyapti sen o'zing kuzatuvchi bo'lib qolding deyapti to'g'rimi men ularni meni xudo qilib olganini bilganim yo'q <laughs> deyapti to'g'rimi ha agarda o'lmagan bo'lsa u yerda yolg'on gapirayotgan <laughs> bo'lib qo'yolmayaptimi u hozir qaytib kelsa biladiyu uni xudo qilib olganligini lekin qaytib qaytib kelgunga qadarlarga javob bermaydiki o'sha javobgarlik manda emas deyapti mana hozir <laughs> misol <laughs> eshiting i̇şte, hozir misol keldi deylik işte, hozir keldi deylik misol kelib o'ladi to'g'rimisalom <laughs> dunyodan ko'tarilganlariga ikki ming yil bo'ldi taxminan to'g'rimi hmm. ikki ming yil hmm. atrofida ikki ming yil atrofida qancha odam o'tdi qancha odam hmm. iso alayhissalomni o'ziga xudo deb olgan onalarini o'ziga xudo deb olgan o'shalar haqida alloh taolo qiyomatda so'raydi bundan keyingi o'shanda ham bilib l bilyaptiyu xudo qilib olganligini iso alayhissalom uni no, xristianla yo' bilmayaptida yo hozir biladi yu manga qarang man bilmayman demayapti man ketganimdan keyingi odamlarga mas'ul emasman deyapti bilmayman desagiz şey <laughs> i̇şte, ularni eshiting siz jumlani savol berar ekansiz ilmiy va mantiqiy asosda qabul qilish e, maqsadida savol berishingiz kerakda de. nima desa ham demak undoq demak bunday deb chiqib ketaman desangiz foydasi yo'q siz yaxshilab eshiting bergan savolingizga konkret javob bu iso alayhissalomaytida kurtarır iso alayhissalom dunyodan ko'tarilgan paytlarida ikki ming yil ichida yana qancha yilda keladilar bilmaymiz balki o'n ming yilda kelar balki balki yuz ming yilda kelar hali dunyo bilmaymiz qanchaligini qiyomatda shu oraliqdagi odamlarni alloh taolo so'raydi ya'ni asli biladi sizga savol mana shu mantiqingiz bilan ateistlar manga savol bergan olloh isodan nimaga buni so'rayapti savol sizga nimani so'rayapti siz ey iso odamlarga meni va onamni xudo qilib olinglar dedingizmi deb so'rayapti o'sha moidada nimaga so'rayapti biladiyu ozi qiyomat kuni günü bekorga bekorga aytilmayaptida shu oyat ham men vafot etganingdan keyin ular ustida o'zing qolding deyapti e'tibor beryapsizmi olloh <laughs> <yapsız gülüyor> taolo bilib turib so'rayapti allohga noma'lum narsa yo'qki olloh hujjatni qoyim qilyapti isodan so'rab o'tirmasdan turib u odamlarni azoblab ularni jahannamga yoki jannatga solishga qodir zot so'rayapti hujjat qoyim qilyapti iso turib gapirishligi hujjat qoyim qilish u siz boshqa tomonidan o'zingizga ma'qulroq tomonidan tortib ketmang demoqchiman usul bor bu yerda qoida bor bu qoidaga ko'ra do'stim siz bu qoidaga ko'ra mantiqan aqlingizni ishlating sizni aqlingizni boshqa odam arendaga olishga haqqi yo'q siz aqlizn isla iso alayhivaaom qiyomat kunida osmonga ko'tarilgan paytida uni iloh deb olgan odamlardan shularga siz manga sig'ininglar meni xudo deb olinglar deganmisiz deb alloh taolo so'raydi bu hujjatni qoyim qilish bobidan alloh taolo bilmaganini so'rayotgani yo'q isoal so'roq qilyapti so'roq qiyomatd so' qiladi payg'ambar har bir payg'ambardan shunaqa so'roq qilaman degan Alloh taolo yo'q so'roq qilyapti-da, uni iso bilgan taqdirida ham alloh taologa aytadi bularni holini men o'zim tirigligimda bularga unaqa demaganman Men o'tgandan keyin ularni holini mandan ko'ra san yaxshi bilasan robbim o'zing bilasan agar ularni azoblasang seni bandang kechirib yuborsang rah rahmating keng deb duo qilyapti ularni haqqiga ham umumiy ma'noda bu mantiqan eng konkret javob ola qabul qiling hl suhbat qilsak bo'ladida suhbat uchun kirdikda ha yaxshi yaxshi ayxon bilan g gaplashgisi kelmayapti shunga mana nima deganiz hmm. tincik yo'li otingiz nima sizni tinchlik yo'li desam bo'ladimi ha bo'ladi shunday desangiz ham bo'ladi bir odam bilan bir odam bilan 10 soat gaplashdim savol sizga 10 soat shunaqa evet. hujjatlarni qoyim qildim hujjatlar hmm. va yolg'onchi ekanligini isbotladim atrofidagi odamlarni aldab yurganligini arabcha tavo faytanini tumi tuni deb ma'no aytayotganini isbotladim maturidiyman degan gapi yolg'onligini isbotladim imom maturidiyning kitobida osmondan tushishligi haqida birorta gap yo'q degandan keyin kitobidan o'qib berdim endi yana shu bilan gaplashish kerakmi yaxshi qarang rostdan ana shu gaplarni aytdingiz o'zi gapirayotganda ham shunday deb tushuntirdingiz mana siz o'qigan ilmli inson ekansizda ancha roliklaringizni ham ko'ryapmiz boyagi bitta gapiniz yoqdide nima gapingiz bu mirzohid bilan gaplashganingizda bir so'ziniz yoqdiki siz ana shu rolikni montaj montaj emasligini siz qayerdan bildingiz yaxshiroq bilib keling agar mana shu narsani bilmoqchi bo'lganingizda o'zimdan so'ramaysizmi degan so'zni qildingizda xuddi shu şu usul men juda ko'pchilikka gapiramanda nima deysiz demaysizmi ahmadiylar yomon ahmadiylar kofir yoki bo'lmasam bu ular harunaqa kalima qiladi yo mirzo g'ulom ahmadni payg'ambar qilib shunday deb so'zlaydi degan odamlardan eshitadi yoki bo'lmasam ayrim inson qarshi bo'lgan inson aniq u qarshi so'zini yozib yo ya, gapirib ketadi men aytaman agarda ahmadiy jamoat haqida bilmoqchi y ahmadiylarning o'zidan bilmoqchi bo'lsang unda savolni o'zimga ber menda ana shu narsani sen, sen tasdiqini olgin keyin xulosa qilgin deb so'z qilamanda mana shu usuliz sizniki to'g'ri bo'ldi deyman bu bir yana bir narsa siz mana ayubxondan so'zlayotganda o'qilayotganda ayrim orfografik mana siz qoidalarni bilasiz ekan orfografik xatolar bo'lishi mumkinda endi insonda biz ham insonmizda gapirayotganda ozgina xato qilib qolishimiz mumkin u narsalar sizda ham ko'p uchraydi o'ziz ham xato qilib qo'yib turib a to'g'ri a demak manau yerda mana so'z qaysi bir so'zni aytdingizda de, mutu de, degan so'zdimi ya'ni u emas u yerda a deb gapirildi siz a dedigizda aslida aybxon aytdiki mutu deb ya'ni u degan so'zni ha demak qo'lladingiz a men xato aytibman deb qabul qildingiz uni ham stilistik xato degan narsa u boshqa siz afografikka siz ashunarsagaa unig aybinia ushlabomasdan balkim bir xolisona rostdan ilmiy bir ma'ruza qilinglar shunday atrofdagi insonlar qoyil qolsinki a mana mana yerda ilmiy tomonlama yondashdiki ilmiy tomonlama chiroyli bir suhbat qilib isbot qilib berdi isbot qilganda ham barchasi qoyil qolib mana qur'onda siz yoddan bilasiz har bir oyatni tafsir ham qilib beryapsiz qur'onda aytyaptiki sizlar to'g'ri bo'lsanglar dalilglarni keltiringlar ana shu dalil shunday bir burhon ya'ni to'liq u insonga go'zal bo'lsin va qalbiga ashunarsa tortsin u shunday suhbat quringlar demoqchiman yoki bo'lmasa siz hozir mana jamoat haqida har xil gaplarni qiladigan bo'lsangiz u jamoatni mana kitobini o'tganda mirzo sizga tashlab beribdi mana shuni o'qidigiz ana shundan siz hozir bir so'zlarni xatolarini topmoqchi bo'lyapsizda xatosini emas balkim mana shu insonni o'zini shaxsiyatiga kirmasdan aytgan yoz kitob yozgan kitoblarini ko'rdizda haligi keyin boya yana bitta insonni gapirdik to'xtab turing siz bilan ha bo'pti mayli mayli gapiring ho'p ho'p uzr bo'pti ko'p gn tinchlik yo'li boshqa odam aralashmay tursin sizni mulohazali madaniyatli gaplaringizga tashakkur man aynan siz aytayotgan usuldagi odamman aslida sizga o'xshab gaplashsa lekin boshqa tomonga o'tsa boshqa tomonga ham o'tishga haqqim bor siz aytayotgan masala bo'yicha birinchi o'sha e, e, mirzohid bilan gaplashganingizda e, o'sha o'zimdan e, so'ra montaj e, borib ko'rib kel deyapsiz o'zimdan so'ra deganingiz yaxshi gap deyapsizda mirzohid bilan lichkasida gaplashganmanman unga isbotlab berdim o'sha doktor ehsonni xatosini e, ko'rib mana shu xato degan gapi de, aslida g'iyosda undan chandon xato turganligini isbotlab berdim mana shu usul bo'yicha san ehson doktor ehsonni xato deyapsizmi ha, ha demak siz allaqachon g'iyosni tashlab yuborishingiz kerak nimaga bu aytgan gapdan chandonini bu aytib turibdi buxoriyni kerak bo'lsa olmaymiz deyapti de. buxoriyda o'n mingga yaqin sahoba bor u ehson to'g'ri aytyapti doktor ehson nima deyapti qur'onga muxolif kelib qoladigan bo'lsa sahobani so'zi olinmaydi nimaga hali aytdim man tarjih qoidasi kod, kod, bor tarjih hadisda kelgan narsa qur'onda kelgan narsadan keyin turadi